Oyijon, o'g'lingiz kelyaptilar. Ovqat suzingmi? Yo'q. E, nega? Qo'lida narsasi bilan kelsa, gaplashamiz. Quruq kelsa gaplashmaymiz. Manimcha qo'llarida hech nima yo'q edi. Gaplashmaymizmi? Mm-mm. Yo'q, erkak kishi uyga quruq kirish kerak emas. Ikkita non bo'lsa ham ko'tarib kelish kerak. Uni siz o'rgatishingiz kerak, oyijon. O'rgataverib, o'rgataverib o'zimda qolmadi. Endi siz o'rgatasiz deb qolganini qizim. Hozir hech narsa olib kelmasa, gaplashmaymiz. Ovqat ham bermaymiz. Voy, Oyi! O, E, nima bo'ldi? Ha, g'alati masala nima bo'ldi? Nima gapirish mumkinmi sizlarga? Nima? Nima uzum uzum keyin kelyaptim. I, gap qolsanglar-chi. Agar uyga qo'yib kelsangiz, biz bilan gapirmaymiz. Gapirmaysizlarmi yo gap gapirsizlarmi men bilan? Uf, gaplashmaymiz. E, buni qonun qayoqdan chiqdi? Oyi? Oy, oy, qonun chiqardi, chiqardi. Man pechat qo'ydi, qo'ydi. Tashlang 5 5. Xullas, men bilan gaplashib gaplashib hisob kelmadim. Ovqat ham beramiz. Men bugun oila oila demak gapimiz, to'g'rimi? To'g'rimi? Shu o'tiringlar. Oy, oy, nima? Boring. Tez tez. Oling, oling Nigina. Oling, hech narsa yemayapsiz. Uyalmang. Oyingizlar chiqmanglarmi? Ha, chiqanlar. Negadirchi, opajon? Oyingizlardan rosa qo'rqaman. Voy, nega qo'rqasiz? Bilmayman. Qarashlari bilan titrayman. Jahllari yomon xotinga o'xshaydilar-da. Qanaqa qilib yashaysiz? Voy, ularni ko'rinishlari shunaqa, lekin o'zlari прикол lar. Вообще zeriktirmaylar. Xarakterlari вообще zo'r oyijonni. Hali ko'rasiz. Bilmayman. Mani oyijonim unaqa emaslar-yu, har doim kulib turadilar. Men oyijonim shunaqa ko'rinishlari yomon bo'lgan bilan. Sizni oyijoningiz ham chakki emas. Endi bitta bitta o'g'illarning xotini bo'lganingizdan keyin yaxshi gapiradi. Keyin o'zingiz ham yaxshisiz. O'zingiz yaxshi bo'lsangiz, qaynonangiz ham yaxshi bo'ladi. Qaynona kelinni tuprog'i bitta joydan odam deydi-yu, shunaqa. O'zi meni onam ham rosa zaharli, yaxshi. Yo'q, hech ham. Mani oyijonim unaqa emaslar. Sizni qaynonangizdan qo'rqaman. Voy, Voy. Voy, Voy. assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Alaykum Yaxshimisiz? assalom. Yaxshimisiz? Yaxshi yaxshi turdingizmi? Qizimisiz? Ana, o'ring. Ha, Oling oyijon. qanaqasiz? Ichasizmi? Ha, quychaman de. Yotib turdingizmi? Ha, ha, nima bo'lyapti? Voy, nega qaltiraysiz? Siz? Voy, voy. Voy, voy, oyijon, sizdan qo'rqarkan. Voy opajon, nima dedim? Siz nima olov yoqyapsiz? Qo'rqsin mendan. Yo'q, qo'rqmayman. Men jinaga o'xshayman. O'xshayman. Yo'q. Ah, Yo'q. Somsani ip bilan turganingizda indamagan bu yoq deymanmi? Oling, ayting. Ol, oling. I, to'xtang, tormoz. Nima tormoz? Siz tormoz, bering tormoz. Voy. Mana. U ani qizni ko'ryapsizmi? Hmm. Qarang, mashinasi buzilib qopti. Nima qilib Mana buzilgan hozir bo'lsa? jentelmenligingizni ko'rsatadigan vaqtingiz. Tushing, tuzatib beramiz. Ustasiz. E, shoshvonman. Odamdan yaxshilik qoladi, Siroj aka. Kechirasiz, yaxshi qiz. Yordam kerak emasmi? Garchi qancha oshiqlaring bo'lsa ham mendek sevolmas. Ko'ngil istar bir o'zingni, boshqa o'rning bosolmas. Yozay desam ojiz qalam, ta'rifingiz Aptekachi singlim-ku, родной im. Родной im? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yuring, ketdik, ketamiz. Qoch. Men jentelmenman, yordam berishim kerak. Menga jaydari bola yoqadi, jentelmen yoqmaydi. Yuring, ketaylik. Sizni menga Xudo yetkazdi. Mashinam buzilib qoldi, qarang. Xudo meni ham yetkazdi bularni olib ketish uchun. A bizda buni to'g'irlab beradi. Qani qochingchi? Ketayotganimda o'zidan o'zi o'chib qoldi. Yaxshi ham keldinglar, opa. Opa, Qatta opa ko'rasiz? Men sizdan kichkina bo'lsam kerak. Nima jahl qilyapsiz? Asabam ketibdi. Ketibdi. Nima ketibdi? Shlak uzilib ketibdi. Ular boshqatdan qo'yib yuborish kerak. A to'g'rilaydi. Nima qilyapman hozir? Ko'p gapiryapsiz. Ключ ber. E, nima bu? Ключ? Qaysi biri ключ? Men русскоязычный qizman. Ruschada ключ bo'ladi bu. Ey, ключ. Buni motorga nima aloqasi bor? Motorga tiqib buraymanmi? Nima? Nima buni? Rus tilida ключ bo'ladi-da. Xafa bo'lmang, opa hayajonlanib. Yana opa deydi-ya. E sizdan bo'la qoling, mashina o'g'irlash yoqib qoldimi yoki? Urushmishlar, bo'pti. E siz ko'p gapirmang, hammasi sizni bo'lyapti o'zi. Tinchgina yashab yurdik. Qatta bo'lib qoldingiz hayotimizda? Mana hayot hayot o'zinglar kirib keldinglar, yordam kerak emasmi deb. Boshqa yo'lda buzilsa bo'lmaydi, bo'lmaydi ishingiz. Ammo har kun yuradi yuradi yo'lim. Uzr, lekin keyin Sirdaryoda aylanib o'taman, bo'ladimi? Qashqadaryodan aylanib o'ting, xo'pmi? Yoki Surxondaryodan. Bo'pti, suvi bering. To'g'rilaylik. Hozir. When marimba rhythms start to play, dance with me, make me sway. Like a lazy ocean hugs the shore. Hold me close, sway me more. Man tushunmadim sizlarni. Mana suv, voy. Voy, Ko'tar! Ko'tar kapot. hayolimdamidi? Jinnimisan san? Qizlarga qarash ko'rsatasiz siz. Qanaqa qizlarga qarash? Hayolimda bo'lsa ham qaramaysiz. Tush oldimga. E, bo'l, bo'l, haydoring mashinangizni. To'g'ri, to'g'ri. Rahmat. Ey, ey, hamma yoqni rasvo qilding. Ku. Hayolimda bor, bo'lsa ham ey, ey. qaramaysiz. Voy tavba. Faqat shu shunaqa rashkchilarmi? Yoki hamma qizlar shunaqami?